to'r tomoni qibla bo'lgan, qayoqqa qo'lini uzatsa yetayotgan bir boy badavlat sog'lom odam. Mansabi ham bor, puli ham bor, sog'ligi ham bor, hamma yo'g'i bor. Shu odamni Alloh deyishi ko'proqmi yoki kasal, kambag'al, notavon, hojati ko'p odamni Alloh deyishi ko'proq? Robbisini tanigan mo'min banda uni ustiga kelayotgan musibatlarni ham, uni ustiga kelayotgan bizning tilda minuslarni ham o'zi asli plus ekanligini anglay olar ekan. Inson zaif qilib yaratildi. Zaifligini ikkinchi nuqtasi inson shoshqaloq. Jonim olib qo'yolmaysanmi dedi, ozgina qiynalib ketsa. Dardidan, qarzidan yoki boshqa ko'chadagi muammosidan siqilib jonidan to'yib ketgan nima deydi? Qaysi qilgan gunohim uchun deydi. Inson bolasi tezda bo'ladigan narsani yaxshi ko'radi. Tezroq pul topsa, tezroq bir maqsadiga yetsa, darroq bo'ladigan narsalarni xush ko'radi. Odamlarning aksariyati shunaqa. Shuning uchun oxiratni emas, shu dunyoningla g'ami bilan yashaydi odamlarning ko'pchiligi. Oqil odam ustiga aniq keladigan kunga tayyorgarlik ko'radi. Hozirgilar yoshlar shunaqa bir ruhda tarbiya topyaptiki, ehtimol avvalam shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak edi. Hamma narsani zudlik bilan bo'lishini xohlaydi. Unaqa bo'ladimi?